Sotildimi? Qanchaga olindi? 5,5 nechinchi yil? 14, 5,5 ming. Qo'yib berib nasib qilsin. Usta buni. Hurmatli do'stlar, mana 2010 Gentra, Lacetti'da Gentra qilingan 4800, 4700 dollar deyishyapti. Sotilibdi. Pozitsiyaga 1. Xo'sh, audio sistemalari bu mana bunday monitorlar bor, barlari bor. Chiroyli qilib чехол larni kiygizib qo'yishgan, ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu salonni holati. Mana bu salonni holati. Salonni o'ynalariga tonirovka tortilgan. Oladiganlar shuni hisob kitob qilib olaverasizlar. Aka, olganga sotganga Alloh baraka bersin, rahmat. Ko'rishlaringiz mumkin. Hurmatli do'stlar, 2013 300 mingdan o'tgan Lacetti avtomobilimiz, bismillahirrohmanirrohim. 1.8 motor, ABS bor, konditsioner, 4-поколение propan ko'rib turibsizlar. Mana motorlarning holati. Mana balonlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Luklarigacha bor. Xo'sh, audio sistema mana bunday monitorlari, barlari bor. Rezinoviy o'rtashgan chiroyli qilib чехол larni kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonni holat, salonni o'ynalariga tonirovka tortilgan. Baysaga avtomat korobka. Hop. Eshigi shumkami usta buni? Aka, buni eshigi shumka ekan, a? Ha, shumkalar bor. Buni motorda, korobkada, ходовойda расход bormi yo'qmi? Ishlar yo'q, avtolargacha, свеча, провода hamma yo'g'ini almashtirib. Hamma yo'g'ini reminlargacha. Расход i yo'q mashinada. Kraskasichi usta buni? 15-20% bor. 15-20% bor. O'zingiz kim trakchilikmi? Yo'q, o'zimniki. O'zingizniki. Barter variant qilamizmi aka buni? Yo'q. O'tiring, o'tiring. Ha. Faqat narx. Yetmaganiga bir ikki oyga mol qo'yin sotib olguncha. Bank berishim Hop, bankka beraverasiz. Generalni berasizmi? Beriladi. Qancha deymiz aka buni? Qancha deymiz? 6,5 kam bor deyapmiz. Kelishamiz. 6,5 ming kam bor deymiz. 5,5 pastda kelishamizmi shatriga? Yo'q, tevaroqda. Bozor qancha ko'rdi sir bo'lmasa? Sal balandroq so'rashadi. Hop, nomer aytib yuboring. 93lik. 93lik 724 724 48 48. 48 48. Mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. 300 mingdan o'tgan 2013-yil avtomat korobka. 2009 avtomat korobka. 1.8 motor. Xo'p, 2009 Lacetti'da Gentra qilingan avtomobilimiz 1.8 motor, ABS bor. Konditsioner, 1.8 motor, Atlanta akkumulyator, gaz reduktorlari turibdi. Mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Mana balonlarning holati. Bagaj ochib oling. Temir gaz balon, zapas balon, plyus domkrat. Xo'p, mana bu salonni holat, salon oynalariga tonirovka tortilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Ko'raylik, xudo xohlasa mana savdo ham bo'lib turibdi endi kelishganimiz yo'q. Agarda sizni nimangizdan kelishadigan bo'lsa, 6000 dollarga berib yuboramiz. Nomer aytib yuboring. 99 515 55 40. Bu ishda inomarka sifatida tayyorlangan, xudo xohlasa o'ta cho'tgan. Tayyor. Mana qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Hurmatli do'stlar, 2018 110 ming yurgan Lacetti avtomobilimiz, ABS bor. Konditsioner, 1.8 motor, gaz reduktorlari turibdi. Varta akkumulyator, motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Mana balonlarning holati. Xo'p. Xo'sh, audio sistemalari bor, barlari bor. 3D ko'rib tashalgan, chiroyli qilib holatga kiygizib qo'yishgan. Ha, ancha katta. Mana bu salonni holati, salonni oynalariga тонировка tortilgan. Bu jinkocha tushiryapti-da. Aka, temirmi, kapronmi? Temir. Temir. Zapas balon ключ dan kiradi. Usta, buni motorda, korobkada, ходовой da hech qayerda ishi yo'q. Краска sichi? Краска si toza. Пятнорестовка? Yo'q. Barter variant qilamizmi? Qilaveramiz. Qancha deymiz aka naqdga? 9 million o'tib beramiz. 9 million o'tib, 8,5 ga beramiz bittada sanashga. Yo'q. Bozor qancha ko'rdi? 8600 ko'rdi. 8600. Nomer aytib yuboring. 77lik. 77lik 285 285 42. 42 22 22. Aka, bozoringizni bersin. Mana, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. 88 ming. Hurmatli do'stlar, birdaniga ikkita Lacetti 115 ming yurgan, unisi 88 88 ming yurgan. Qaytarilmaganmi, aka? Qaytarilmaganmi? Xo'sh. ABS bor, konditsioner, 1.8 motor, Atlanta akkumulyator, motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Mana balonlarning holati. Pozitsiyaga ikkinchi pozitsiya. Audio sistemalari bor, barlari bor, резиновый ko'rib tashalgan, o'zini заводской чехол da qolgan. Поколение пропад. Narigina bagajni ochib bering, usta. Mana bu salonni holati, salonni oynalarida 80 ming. Тонировка tortilgan. O'rondan bo'lgan. Bilganda. 80 partiyada поколение пропа. Bunimiz xo'sh 2012, 80 ming yurgan, 88 ming, uzr. 88 ming yurgan. ABS bor, konditsioner, 1.8 motor, jaz akkumulyator. Gaz reduktorlar turibdi. Mana motorlarning holati. O'zini заводской avtomat korobka, diskalar qo'yib qo'yilgan. Bu ham ikkinchi pozitsiya. Audio sistemalari bor, barlari bor. Резиновый ko'ri tashalgan, o'zini заводской чехол qolgan. Чехол kir bo'lmasligi uchun клеёнка kiygizib qo'yilgan. Mana bu salonni holati. 70 partiyada temir gaz balon. Zapas balon, ключ домкрат. Usta, bu 2012, yurgani 115 ming. Motorda, korobkada, ходовой da ishi yo'q, расход i yo'q. Краска sichi? Kapot quruq. Kapot kirli, qolgan yog'i Toza. Toza. Barter variant bo'ladi. Buni qancha deymiz? 7 mingdan o'tib beramiz. 7 mingdan o'tib beramiz. 6,5 pastda kelishamizmi? Xo'p, u 88 ming yurgan, 2012, motorda, korobkada, ходовой hech qayerda ishi yo'q. Краска sichi? Пятно si ham yo'q. Uni qancha deymiz? 7800 dan tushib beramiz. 7800 dan tushib beramiz. Nomeringizni aytib yuboring. 94lik. 94lik 505 505 53 96. 53 96. Mana, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. Xohlasalar bunga, xohlasalar unga. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Hurmatli do'stlar, 2015, 1 yevro avtomat. Yurgani qancha, aka, buni? 340 ming yurgan. Без ABS, konditsionerlar bor, 1.5 motor, benzin эконом datchiklar turibdi. Mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Balonlarning holati. Audio sistemalari bor, barlari bor, резиновый ko'ri tashalgan. Chiroyli qilib чехол lar kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonda holati, salonda oynalariga тонировка tortilgan. Xo'p. Temir gaz balon. Zapas balon, ключ домкрат bor ekan mana. Holati. Ikkinchisi qaysi, usta? Ikkinchisi yo bitta shumi? Bu nechinchi yil? Yo'q, bittasini chiqaravering. Xo'p, buni motorda, korobkada, ходовойda zo'r. Расходi yo'q. Yo'q. Краскasichi? Краскasi bitta oldida, bitta orqa kirlarda bor. Oldi kirli, orqa kirli. Qolgan yog'i? Top toza. Buni barter variant qilamizmi? Qilamiz. Variant qancha muddatgacha beramiz? Variant 4 oy, 5 oygacha yarim pulini berishsa, ag'ini nasiya savdo qilib beramiz. Xo'p, qancha deymiz aka naqdga? Puli naqd 7100 dollarga beramiz. 7100, uni pastda? Uni pastda endi holatga qarab. Holatga qarab. Xo'p, bu Bu 2012, краскasi yo'q. 2012. ABS bor. Konditsioner, gaz reduktorlar turibdi, jaz akkumulyator, 1.8 motor, mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Тонировка ruxsatlari bor. Mana. Тонировка qancha qoldi aka ruxsati? Hali 5 oy bor. Kuzga yetib olishar ekan. Audio sistemalarga mana bunday monitorlari bor. Barlari bor. 3D коврик tashalgan, chiroyli qilib чехолlar kiygizib qo'yishgan. Mana salonni ko'rishlaringiz mumkin. 5 oyga тонировкаga ruxsat bor ekan. Xo'sh, temir gaz balon. Gaz balonni срок bo'lishi kerak hali. Запас balon ключdan ham kiradi. Usta, buni motorda 2012. Yangi motor ochilmagan, yangi колесо qo'yildi. Колесо. Moy yemaydi. Avtol moy yema. Yurgani qancha buni? 147 ming. 147. Buni motorda, korobkada, ходовойda расход bormi, yo'qmi? Yo'q. Расходi yo'q. Краскasichi? Краскasi toza, саплачокida bor. Саплачокida bor. Qolgan yog'i? Top toza. Buni qancha deymiz, usta? Oxiri 7100 dollarga beramiz. Oxiri 7100 dollar. Uni pastda? Endi 50 dollar, 100 dollar. Xo'p. Nomer aytib yuborasiz yo u ham sizdanmi? 13 yil. Yurganicha? 170 ming yurgan, 2015 yil. Top toza. Xo'sh, без ABS, без konditsioner. Bu ham yevro ekanda. Без ABS, konditsioner. Yevro ekanda deyman. Benzin эконом datchiklar turibdi. 4-поколение metan. 1.5 motor, mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Mana balonlarning holati. Xo'sh, o'zini заводской audio sistemalari bor. Barlari bor, резиновый коврик tashalgan, chiroyli qilib чехолlar kiygizib qo'yishgan. 4-поколение metan. Xo'sh, mana salonni holati ko'rishlaringiz mumkin. Katta meva sayfi tepali. Malibu. Temir gaz balon, запас balon ключdan ham kiradi. Mana bu cho'qlarning holati. Aka, buni motorda, korobkada, ходовойda расходi yo'q. Краскasichi? Yo'q. Top toza. Top toza. Xo'p, barter variant bo'ladi. Aka, narxini qancha deymiz endi buni? 8100 dollarga beramiz. 7,5 pastda kelishamizmi shatriga? Xo'p, hammasiga bitta nomer beramizmi yo alohida alohidami? Bitta nomer. Bitta nomer. 90lik 90lik 275 275 31 21. 31 21. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaversa, generalni beriladi aka bularga. Generalni bo'ladi, xo'p. Qiziqqanlar mana shu uchalasiga telefon qilishlaringiz mumkin. Aka, rahmat, bozoringizni Bizda chiqqan. Hurmatli do'stlar, mana 23-yil, toza. Xo'sh, ABS bor, konditsioner, 1.5 motor, 3,5 ming yurgan deyishyapti, DAS akkumulyator. Mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Aka, uzr, ozgina. Xo'sh. Audio sistemaga unday monitorlari bor, barlari bor, резиновый коврик tashalgan, salon o'zini чехолda qolgan mashina. Mana bu salonni holati. Kalpalari. Запас balon ключdan kiradi. 50 nomer. 50 nomer. Usta, bu sizlar tirikchilik. Tirikchilik. Buni motorda, korobkada, ходовойda Bu yangi mashina, turgan mashina. Turgan mashina. Ha. Ega minilgan hisobga 3,5 ga yurgan. Mashinani qarang. Yangi mashina mashina olib ketmoq bo'lsam 200 dollar farq qiladi. Bunda qirilgani ham yo'q, mana karnizlarida ham hech chiqadi, shilingan, qirilganiga 100% yo'q. Javob, bunaqasi yo'q. Barter variant bo'ladimi? Iloji bo'yicha naqd bo'lsa yaxshi bo'ladi. Naqd qancha deymiz naqdga? 12 ming bo'lsa berib yuboramiz. Uni pastida? Yo'q, uni pastda ishimiz bitmaydi. Xo'p, nomerni aytib yuboring. 93lik. 93lik. 900 900 00 00 12. 12. Mana, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam 23 ga 23 generalni ham bo'laveradi. Mana, generalni ham chiqaveradigandan qiziqqanlar xotirjam telefon qilishingiz mumkin. Bemalol ko'rib, ey to'xtatib, ko'rib, tekshirib, bemalol aniq bo'lmaydi. Behijob. Mana, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasiz. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Hurmatli do'stlar, 23 ga 24 Gentra avtomobilimiz 36 ming yurgan, ABS bor, konditsioner, 1.5 motor, 4 поколение metan. Mana, ko'rishlaringiz mumkin motorlarning holatini. Mana, bolalarning holati, o'zini заводской avtomat коробка diskalari, pastdagi avtomat коробка, luklarigacha bor. Audio sistemalari bor, barlari bor, rezina 3D коврик tashlangan, chiroyli qilib hollarda kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonni holati, salonni o'ynalariga tonirovka tortilgan. Temir gaz balon. Zapas balon kuluchidan ham kiradi, mana choklarning holati. Aka, sotildimi? Qanchaga olindi? 5,5 nechinchi yil? 14 5,5 ming. Qo'y, berib nasib qilsin. Usta, buni motorda, korobkada, ходовойda hech qanaqa расход yo'q. Kraskasichi? 36 ming oz yurgan ekan. Aka, buni qaytarilmaganmi пробег ini? Hamma yog'ini tekshirib oling. Kraskasi qanaqa? Пятно-растопка? Barter variant bo'ladimi? Variant qancha muddatgacha beramiz? Faqat barter. Hop, qancha deymiz naqdga? 14 ming. 600. 14 pastda kelishamiz bittada sanashga, shatirga. Nomer aytib yuboring. 93lik 403 64 46. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar.